Assalomu alaykum. Barcha-barchaga kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga ajoyib, mazali va to'yimli behili desertni tayyorlashni ko'rsatib beraman. Buning uchun avvalo yaxshi pishgan behillarni tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Undan so'ng ularni yaxshilab yuvib, ichidagi donlaridan tozalab olamiz va ularni parak-parak shaklida to'g'rab olishimiz kerak. Behilarni tanlayotganimizda ularni yaxshi pishganligiga e'tibor qarating. Bo'lmasam desertimiz birozgina taxirroq bo'lib qolishi mumkin. Videolarimda bug'da pishirilgan behili desert ham bor. Uni selkasini video ostida qoldiraman. Albatta kirib ko'ring. Behini oddiygina meva yoki undan tayyorlangan shirinliklarni oddiygina desert deb bo'lmaydi. Uning foydali tomonlari ham bor. Sharq tabobatida immunitetni oshirishda, quvvatni mustahkamlashda foydalanib kelingan u darmon dori hisoblanadi. Shuning uchun behidan tayyorlangan shirinliklarni kuz-bahor mavsumlarida muntazam ravishda tayyorlab yeyishingizni maslahat beraman. Endi esa tayyorlanish jarayoniga qaytsak, qizdirilgan tovaga 20-30 gramcha sariyog'ni solib, eritib olamiz va parak-parak to'ralgan behilarni terib chiqib, qopqog'ini yopib, past olovda qizorguncha pishirib olamiz. Bir tomoni qizarib chiqqandan so'ng, uni ikkinchi tomonini ag'darib, uni ham qopqog'ini yopib, qizartirib pishirib olamiz. Behilar pishganini bilish uchun vilkani botirib ko'rganingizda ular yumshoqgina bo'lishi kerak. Behilarni tarelkaga terib chiqqanimizdan so'ng ustini asal va yong'oq bilan bezatib olamiz. Mana shirinligimiz ham tayyor. Sizga yoqadi degan umiddaman. Yoqimli ishtaha.